Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xo'p. Bugungi mavzuyimiz juda ham muhim mavzulardan hisoblanadi, chunki ko'pchilikda uchrayotgan muammo haqida suhbatlashamiz. Ya'ni dangasalik. Keling, undan oldin men bitta narsa aytmoqchimanki, bundan oldin, ya'ni qiz bola tarbiyasida yo'l qo'yiladigan 22 ta xato videomizda ko'pchilik kommentariy yozgan va reaksiyalar bildirgan, yaqinlariga yuborgan. Bu uchun minnatdorchilik bildiramiz, chunki qaysidir ma'noda savob ishga siz ham sherik bo'ldingiz va shu bizni quvontirdi. Bugun siz bilan dangasalik haqida suhbatlashamiz. Ya'ni dangasalar kimlar? Ularda hayot tarzi qanaqa bo'ladi? Nima uchun ular dangasa? Dangasalikni oqibatlari nimalarga olib keladi? Sabablarni barchasini ko'rib chiqamiz. Va sizda ham dangasalik bo'ladigan bo'lsa, balki o'zingizda bo'ladigan holatni ham ko'rib chiqasiz. Va bugun dangasalikda biz umumiy holda ko'proq o'g'il bolalarga e'tibor bergan holatda, o'g'il bolalarga urg'uni bergan holatda biz yondashamiz bugun. Xo'p. Dangasalik aslida hech qanaqa yosh tanlamaydigan bir kasallik deyishimiz mumkin. Bu tasavvur qiling, yosh katta inson biror bir ishni qilishga nisbatan xohishi yo'q. Yoki unda dangasa insonda har doim bahona bo'ladi. Men mana bu ishni kutib turibman, mana bu ishim hali bo'layotgan bo'lsa, keyin men bu ishga borishim mumkin deydi. Yoki hozir mana vaqtim yo'q, hozir mana ishlarim bor, hozir mana boshqa rejalarim bor, hozir mana maqsadim boshqa degan turli xil bahonalar topadi. Dangasalikni aslida ma'nosi quvvat yetishmasligi, xohlamaslik, ishyoqmaslik, yalqovlik, tanballik degan bir ma'nolarda tushunamiz dangasa inson deganda. Aytishadi-yu qadimda, misol uchun, dangasa inson, bu dangasa inson, bu yalqov inson, buni qo'lidan hech narsa kelmaydi degan ko'plab fikrlar aytilgan va aynan bular dangasalarga nisbatan aytilgan. Dangasalar dangasa bo'lib tug'ilmaydi. Dangasalik nasldan naslga o'tadigan kasallik emas. Dangasa chaqaloq tug'ildi, ammo dangasa bo'lishiga atrofdagi omillar sabab bo'ladi. Omillar ota-ona, omillar noto'g'ri tarbiya, omillar ta'lim, omillar o'qituvchi bo'lishi mumkin, tarbiyachi bo'lishi mumkin, muhit bo'lishi mumkin. Xullas kalom hammasi bo'lishi mumkin. Xo'p, dangasalikni ta'rifini bunaqa yondashimiz mumkin. Ya'ni qanaqa? Bo'lishi mumkin inson, yosh katta inson boshlagan ishini oxiriga yetkazmasligi. Bu dangasalik. Yoki biror bir ishga o'zini tasavvur qiling, ishdan bo'shatishdi uni va yangi ishga moslasha olmasligi. Bu ham dangasalikka misol bo'lishi mumkin. Dangasalikni kelib chiqish sabablari bor, ya'ni bu bolalikka borib taqaladi. Birinchi sababi bolalikda ko'p tanqid qilingan bolalar ko'p tanqid qilinadi. Qaysidir qilgan xatolari uchun tanqid qilinadi. Yoki o'sha tanqidlar sababli bola o'sha ishga nisbatan o'ziga bo'lgan ishonch tushadi, shu ishga nisbatan qiziqishi va xohishi o'ladi. Tanqid sababli. Ikkinchisi majburlash. Bola biror bir ishga, o'qishga bo'lishi mumkin, sportga bo'lishi mumkin, biror bir faoliyat turiga bo'lishi mumkin, majburan og'riq bilan ota-ona tomonidan kirgiziladi shu faoliyat turiga. Va bolani o'sha ishga nisbatan motivatsiyasi o'ladi, xohishi o'ladi, ishtiyoqi o'ladi. Yoki bo'lishi mumkin yana bir holat, shunaqa oilalar bor, uzoq kutilgan farzand, uzoq kutilgan farzand va uni kichkina qilgan yutuqlari juda ham ko'p qarshak chalinadi. Misol uchun 2 ta qiz, 1 ta o'g'il, 3 ta qiz, 1 ta o'g'il yoki 10 ta bola erkatoy misol uchun uni kichkina qilgan xatolari ham, kichkinagina qilgan yutuqlari ham juda ham ko'p qarsaklar orqali bo'ladi. Va bola ma'lum bir yoshga yetadi, u o'sha yoshligida olgan qarsaklarni tezlik va osonlik bilan atrofdan olmaganidan so'ng va natijada bolada o'sha ishga nisbatan motivatsiyasi o'lishini, dangasalik holatiga tushishini sababchi bo'ladi. Yoki mashaqqatli, qiyin holatlardan, qiyinchiliklardan bola qochadi. Qiyin vaziyatlardan qochishga harakat qiladi. Masalan, oson pul topishga harakat qilishi mumkin yoki qanaqadir maqsadlar qo'yishdan qochadi. Stabil menga shuncha oylik bo'lsin, menga shunaqa sharoit bo'lsin, men qilaman degan narsa bo'ladi. Bu, demak, ko'p qarsaklar ham bunga sabab bo'lar ekan. Keyingisi taqqoslash. Bolalar taqqoslanadi. Bolalar taqqoslanadi qaysidir qo'shnisi bilan, qaysidir ukasi bilan, kimdir akasi bilan, kimdir qarindoshi bilan taqqoslanadi. Bola har doim taqqoslangan vaqtda o'ziga bo'lgan ishonch tushadi va dangasalik holati dangasalikni kelib chiqish sababi bo'ladi. Keyingisi bilimsizlik. Va bola nima uchun harakat qilish kerakligini bilmaydi. Bilmaganligi uchun ham bolada
o'sha dangasalik holati kelib chiqishiga bu ham sabab bo'ladi. Bunga bir misol keltirish mumkin. Ko'pchilik ota-onalar aytadiki, otalar aytadiki, sen hali kichkina, sen hali hech narsani bilmaysan. Men aytgan narsani qil bo'ldi dedi. Aqlli otalar bo'ladi, dono otalar xuddi shu gapni aytadi. Sen men aytgan narsani qil bo'ldi, bu yoq bilan ishing bo'lmasin. Natijada bolani bilimsiz bo'lishi aynan shu jarayondan kelib chiqadi. Ya'ni ular o'z aqlini ishlatmaydi, har doim buyruqlarni bajarishga, har doim qanaqadir berilgan vazifalarni bajarishga harakat qilishadi. O'zlari mustaqil ravishda nimadir g'oya yaratish, nimadir fikr qilish ulardan yiroq bo'ladi. Keyingisi e'tiborsizlik. Bola maktabda qanaqadir baholarni olgan vaqtida ota-ona tomonidan, otalar tomonidan, onalar tomonidan, o'qituvchilar tomonidan e'tibor berilmaydi. Rag'batlantirilmaydi. 5 baho olgan vaqtda xuddiki bola na u uchun oddiy holat. Bola hatto kundaligini ko'tarib kelayotgan vaqtda ota-onadan kutadi. Nimani kutadi? Shu rag'batni kutadi. Bag'riga bosib turib, "Bolam, sen bilan faxrlanaman. A'lochi o'g'lim, a'lochi qizim" degan so'zni kutadi. Va aynan ana shu rag'batlar bo'lmaganidan so'ng bolani o'qishga nisbatan motivatsiyasi o'ladi. Motivatsiya o'lganidan keyin ota-onalar aytadiki, "Mana bolam dangasa." Ammo bola dangasa bo'lishiga ota-onani o'zi sababchi bo'ladi. O'zlari bilmagan holatda. Xuddi shunday yuqorida aytganimizdek taqqoslash o'qituvchi bolalarni ham taqqoslashi mumkin. Mana falonchiga qara, yaxshi o'qiydi. Sen yaxshi o'qiy olmaysan. Hammalaringiz shunga o'xshab harakat qilishlaringiz kerak degan tushunchalar singdirilganidan so'ng va bolada o'sha dangasalik holatiga kelib chiqishga sabab bo'ladi. Va ko'p mas'uliyat yuklash. Ko'p mas'uliyat yuklash buni nimaga o'xshataman? Men har doim tasavvur qiling, siz 20 kilo tosh ko'tara olasizda, sizga kimdir majburlab 100 kilo, 150 kilo toshni ko'targizyapti. Va siz bundan bezib qolasiz, bundan charchaysiz, qanaqadir travma olasiz, qanaqadir jarohat olasiz. Bolani psixikasida ham xuddi shu holat bo'ladi. Bola jarohat oladi, bolani psixikasi majruh bo'ladi va bolani o'sha ishga nisbatan xohishi, qiziqishi o'ladi va bola tambal bo'ladi. Hech narsa qilgisi kelmaydi, chunki biladi, hozir qanaqadir jazo bo'ladi. Biladi, qanaqadir unga og'riq bo'ladi va bolani motivatsiyasi o'ladi. Va keyingisi, bola imkoniyatlari inobatga olinmasligi. Bolani imkoniyatlari inobatga olinmaydi. Qiz bolaga o'g'il bolaning ishlari berilishi mumkin, o'g'il bolaga umuman ish berilmasligi mumkin, vazifalar berilmasligi mumkin va bolada dangasalik holatlari kelib chiqadi. Yana bitta narsa bor, ko'pchilik ota-onalar yo'l qo'yadigan xatolar shuki, bolalarga yoshligidan mehnat qilish ko'nikmasini shakllantirmaydilar. Agarda bola ko'p telefon o'ynayotgan bo'lsa, ko'p ma'lum bir o'sha kompyuterda o'tiradigan bo'lsa, agar xohlaysizmi yo'qmi, bolada dangasalik etapga o'tadi. Hurmatli ota-onalar, hurmatli o'qituvchilar, siz qilishingiz kerak bo'lgan ishlar bor. Siz qilishingiz kerak bo'lgan, biz birgalikda qilishimiz kerak bo'lgan ko'plab ishlar bor. Bulardan biri shuki, bolani psixologiyasini juda ham yaxshi bilishimiz kerak. Har bitta bolaga yondashuvni alohida qilishimiz kerak. Bolaga yondashuv alohida bo'lganidan so'ng, uni mehnatga chiniqtirganimizdan so'ng, uni irodasi shakllanganidan so'ng bolada natija bo'ladi. Bolada dangasalik holatlari bo'lmaydi. Kelajakda u qanaqadir ixtiro qiladi. Soatlab shu ixtirolar ustida ishlash mumkin. Nima uchun? Chunki bolalar yoshligidan oson turmush tarzini ko'radi. Ota-ona barcha narsani, barcha yengillikni ularga muhayyo qilgan vaqtida kamdan kam bolalar o'sha motivatsiyasi bo'ladi. Kamdan kam bolalar boshlagan ishida qanaqadir natijalar qilishi mumkin, qanaqadir o'zgarishlar qilishi mumkin va ularda dangasalik holatlari bo'lmasligi mumkin. Yana bitta holat bor, buni ham aytishimiz kerak. O'g'il bola uylandi. Uylanganidan so'ng uylangunicha u zo'r ish qilardi, ishdan qochmasdi, mehnatkash edi, dangasa emasdi, ammo uylanganidan so'ng u dangasa bo'lib qoldi. Buni ham o'ziga yarasha sabablari bor. Birinchi sababi ayoli tomonidan, turmush o'rtog'i tomonidan erkak kishi bajarishi kerak bo'lgan vazifalarni ayol o'z bo'yniga olishi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, erkak ko'p tanqid qilingan vaqtda, ko'p norozilik bildirilgan vaqtda va bolada o'sha erkakda dangasalik holatlari kelib chiqadi. Mana oddiy misol. Shuning uchun biz endi nima qilishimiz kerak? Agar o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, oilada uni kerakli vaqtda rag'batlantirib, kerakli vaqtda ishonch berib, kerakli vaqtda qo'llab-quvvatlash, kerakli vaqtda mehr berish lozim. Agar u uylanganidan so'ng esa tanqidni birdaniga qilmasdan
yotiq bilan tushuntirish usulidan foydalanish mumkin. Tushuntirishingiz mumkin, to'g'ri yo'nalish berishingiz mumkin, rag'batlantirishingiz mumkin, birgalikda qilishingiz mumkin. Va tavsiyamizga yana bitta shu narsani qo'yishimiz kerakki, eng muhim narsa siz o'g'lingiz kimligini bilsangiz, farzandingiz kimligini bilsangiz, uni xarakterini bilsangiz, uni unga qanaqa yondashuv kerakligini bilsangiz, o'z-o'zidan sizni unga bo'lgan munosabatingiz o'zgaradi. Xalqimizda juda ham bir yaxshi maqol bor. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Shuning uchun avval ota-ona o'zgarishi kerak, keyin bola o'zgaradi. Sizga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agarda siz kelajakda dangasalarni yetishtirishni xohlamasangiz, hammasini o'rnida qilishingiz kerak bo'ladi va yuqoridagi tavsiyalarimizga amal qiling. Va albatta sizdan bor yo'g'i ikkita narsa talab qilinadi. Bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan tanishingizga yuboring. Bu birinchisi. Ikkinchisi, videodan olgan xulosalaringizni kommentariyada albatta yozib qoldiring. Bu biz uchun juda muhim. Va sizda qanaqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, agar bu ko'pchilikka manfaat tegadigan bo'lsa, albatta yozib qoldiring. Sog' va salomat bo'ling.